erkeklerini cinsi alakadagi xatolari. Bu xatolar deb yosh oilalar buzilib ketmoqda. Qanchadan qancha oilalar ajrashib ketishmoqda. Xiyonatlar qanchadan qanchasi mana shuni deb bo'lishmoqda va ajrimlar natijasida norasida bolalar juda qiyin bo'lyapti bolalariga. Albatta, mana shu xatolar haqida, mana shular haqida gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum. Siz bilan sizni vrachingiz Kamina doktor Sabirov. Endokrinolog, androlog, seksopatolog. Bugungi mavzumiz juda ham nozik mavzu. Agar yoshingiz 18 dan kichik bo'lsa, bu yerdan chiqib keting. Ya'ni mana shu videodan chiqib keting. Sizga bular kerak emas. Bo'lmasa, boshlaymiz. Birinchi xatosi, ya'ni jinsiy aloqadan oldin preludiyaning bo'lmasligi. Preludiya degani bu birinchi navbatda jinsiy aloqada ko'pchilik erkaklar bilamiz. Keldi, davay, boshladik deydi. Aloqani boshlab yuborishadi. Yo'q, preludiya degani bu erkalash, o'pish, sipalash, jinsiy aloqaga ayolni tayyorlash. Bizan erkaklardan nima ko'pchiligida ishdan keladi, uje yuvmaydi ham, davay deb pak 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 ishni qiladi, tamom, ketdi. Unaqa bo'lmaydi. Erkalash kerak, o'pish kerak, sipalash kerak, ayolni aloqaga tayyorlash kerak. Mana shu ayol orgazm olmagandan ham boya aytganim nimalar bo'ladi, asoratlari bo'ladi. Ajrimlar bo'lib ketadi, xiyonatlar juda ko'payib ketdi hozir xiyonatlar. Hammasi mana shu jinsiy hayotdagi muammolardan kelib chiqyapti. I porno zavisimizdan ham kelib chiqyapti. Bizani erkaklarimiz ko'pchiligi, kerak bo'lsa ayollar ham porno zavisim bo'lishadi. Bunaqa bemorlarimiz ham bor. Porno zavisim, ya'ni mana shu uyatsiz filmlarini ko'rib, mana shu uyatsiz filmlarda qilinadigan ishlarni, bizani dinimizga, bizani mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilishmoqchi bo'lishadi. Shu bilan ayoliga u yoqmasligi mumkin. I shunaqa nizolar asta-sekin to'la boradi, ko'payib boradi. Xo'p. Keyingisiga o'tamiz. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin olib, boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorini O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Ikkinchisi o'ziga e'tibor bermaslik. Ya'ni erkaklar o'ziga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Bu degani salom-masalom yuring demoqchi emasman. O'zingizga e'tibor bering. Yuvinib yuring, tozalanib yuring, tuklardan tozalang, o'rmon bo'lib yotmasin, o'rmonzorlik bo'lib. Mana ham bemorlar kelishadi, ko'rgimi kelishadi. Albatta bemorlar kelgandan keyin biz shikoyatlarni eshitib, moyaklarni ko'ramiz, jinsiy holatni ko'ramiz, tekshirib ko'rgan paytimiz mana shu qani ishtoningni pastga tushir desak, qarasak Rossiyaning o'rmonzorlari bo'lib yotishadi. Uning ichidan biz ham moyaklarni qarab o'tiramizki. Kulgilida, lekin bu kulgili emas-da bu. Kulgili narsa emas. Sizga kulgili bo'lib eshitilyapti. Mana shu o'rmonni ichidan moyaklarni qarab ushlab ko'ramiz, uni holatini ko'rolmaymiz ham kerak bo'lsa. Tuklar o'sib ketadi, moyakni biz terisini ham ko'rolmaymiz. Hali bu tekshirishda bo'ladigan muammo. Bu ayolingizga ham yoqmaydi bu. Shuning uchun tozalanib yurish kerak. Keyin tirnoqlarga e'tibor berish kerak. Tirnoqlar o'sib, tirnoq tagida kirlar bo'lib yotsa, qo'lingiz kir bo'lib yotsa, qo'lingizni kiri bilan tegsangiz, yoqmaydi. Mana shunga e'tibor bering, e'tiborli bo'ling, gigiyenaga e'tiborli bo'ling. Gigiyenaga rioya qiling o'zingizning gigiyenangizga. Keyingi xato. Jinsiy aloqada qo'pol xatti-harakatlar. O'ta qo'pol xatti-harakatlar. U mashina emas, u temir emas, u odam. Ozgina muloyimroq bo'lish kerak. Qani, aylan, qani bunaqa qil deb tortib boshqa qilib
yaxshi bo'lmaydi degan bo'lmaydida bu narsa. Bu yaxshi emas. Bu ayollarga yoqmaydi. Qo'pol xatti-harakatlar ham ko'pchilik ayollarga yoqmaydi. Bu ham asta-sekin ayolni sizdan sovib borishiga, jinsiy hayotda orgazm olmasligiga sababchi bo'lishi mumkin. Albatta, hozir mana shu videomda ko'pchilik negativchilar pastda kommentariyada yondirib tashlashi mumkin. Bemalol xohlaganingizni qilishingiz mumkin. Men nima demoqchiman? Oilalarni saqlab qolish uchun, zino qilmaslik uchun, mana shu yomon odatlarni qilmaslik uchun mana shu videorolikni chiqazyapman. Siz nima deb o'ylasangiz, o'ylayvering. Kommentariyaga yozing, yomonlab yozing. Otangizga rahmat sizni negativchilarga, ota-onangizga rahmat shunaqa qilib tarbiyalaganiga. Bu yerda men hech kimni yomonlikka, zino qilishga, ko'cha ayollarga borishga undamayapman va undamayman ham. Men nima qilyapman? To'g'ri hayot kechiring, yomon ishlarni qilmang deb men mana shu videorolikni chiqaryapman. Bolalar, norasida bolalar yetim qolmasligi uchun mana shu jinsiy hayot, ko'pchilik oilalarda mana shu jinsiy hayotdagi muammolar, xiyonatlar tufayli ajrimlar bo'lib ketadi. Bolalar keyin yetim qoladi. Bolalarning kelajagi nima bo'ladi keyin? Shuni o'ylamaysizmi? Yo'q, negativchilar buni o'ylamaydi. Bu miyasiga ham kelmaydi. Miyasiga kurt tushgan yozaveradi. Palon sen, sani palon palon, bir narsa bir narsa. Lekin bu gaplarni tagida nima yotishini bilish uchun ozgina miyasi bo'lishi kerak. Mana bu boshni ichida miyani ushlab yurish kerak. Boshni o'zini emas, pusta ushlab yurmaslik kerak. Miya bo'lishi kerak. Endi ozgina qizishib ketdim bu negativchilarga deb. Hozir ozgina ko'payib qoldi negativchilar. Xo'p, e'tibor bermayman deyman shu negativchilarga, lekin baribir ketib qoladi. Nima deb turgandik? Xo'p, qo'pol xatti-harakatlar. Xo'p, qo'pol xatti-harakatlarni aytdik. Endi keyingisi bu albatta jinsiy aloqada hech qanday ovoz chiqarmaslik va ehtirossiz so'zlarni, gaplarni ayoliga aytmaslik. Bu ham asl bir yomon taraf demaymizmi, endi bu ham bir ayolga ta'sir qiladi. Ko'pchilik ayollar mana shu sizni erkalashingizni, yaxshi gaplarni aytishingizni xohlaydi. Keyingisi bu albatta badbo'y xit. Agar badbo'y xit kelib olsa, terlagan qo'ltiq hidi, yana biron narsaning hidi kelib olsa, bu ayollarga yoqmaydi. O'zingizga ham yoqmaydi-ku. Shuning uchun boya aytib o'tganimdek, gigiyenaga rioya qilib yurishingiz kerak bo'ladi. Keyingisi albatta bu o'shanganingizdan so'ng darhol dushga borib, yuvinib kelib uxlash. Yo'q, bo'lmaydi. Bu tibbiyotda ham to'g'ri kelmaydi. Ya'ni siz aloqa qildingiz, tanangiz qizdi, darhol borib dushga tushmang. Ozgina bo'lsa ham yarim soat, 20 daqiqa, 40 minut dam oling. Keyin borib dushga borishingiz mumkin. Yana bitta xatolardan biri mana shu bo'shangandan so'ng ko'pchilik erkak ayoliga ters aylanib uxlab qolishadi yoki ters qarab yotishadi. Bu ham ayollarga yoqmaydi. Bu ham как бы ishim bajardim, sen menga kerak emassan degan bir ma'noni bildirishi mumkin. Ayolingizga ters aylanmay, ayolingiz bilan birga bo'lib, uni quchoqlab, yonida yotib gaplashib, keyin yarim soatdan keyin borib dush qabul qilib, keyin uxlasanglar bo'ladi. Bu oddiy narsalar. Mana shu oddiy narsalardan hammasi yig'inalib paydo bo'ladigan muammolar juda ko'p. To'g'ri, erkaklar mana shu jinsiy aloqa qilib bo'shani bo'lgandan keyin mazza qilishadi, ularga hech nima yoqmay qoladi. Shuning uchun uxlab qolishni yaxshi ko'rishadi. Uxlab qolishadi. Iloji bo'lsa, shoshilmasdan o'zi o'zingizni ozgina bo'lsa ham qo'lingizga olib, ayolingiz bilan gaplashib, uni erkalab, siypalab, mazza qilib, yarim soat dam olib, yuvinib, keyin uxlang. Keyin mashg'ul. Keyingisi yana bitta narsa, endi to'g'ri, hamma ayollar ham, masalan, 90 ga 60, 90 emas, 60 ga 90 mi shunaqa emas. Ko'pchilik erkaklar rol o'ynashga harakat qilishadi. Lekin rol o'ynashni bizga chiqazishmagan, ayollarga chiqazishgan bo'ladi. Ko'pchilik ayollar rolni zo'r o'ynashadi. Lekin erkaklar ham rol o'ynamoqchi bo'lishadi. Ya'ni ayolidan mazza qilyapman sandan deganda o'zini tutishadi, boshqa qilishadi. Bu ham o'xshamaydi-da. Do'stlar, mana shu xatolarni qilmasangiz, jinsiy hayotingiz yanada yaxshi bo'ladi. Bir-biringizga ishonch, bir-biringizni bo'lgan muhabbat yanada oshadi. Shuning uchun maslahatim, bunaqa xatolarga yo'l qo'ymang. Oddiy narsalarni to'g'rilasangiz, jinsiy hayotingiz ham shokoladi bo'ladi deydi-ku, shokoladda bo'ladi. Do'stlar, agar jinsiy hayotingizda muammolar bo'lsa, bepushtlik, jinsiy zaiflik,
qanday muammo bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mani o'zim Xorazm viloyati Urganch shahri Dildora Farm klinikasida ishlayman. Bemalol kelishingiz mumkin. Pastda Dildora Farm klinikasi nomerlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilib, adreslarini bilib kelishingiz mumkin. Agar Xorazmdan uzoqda bo'lsangiz, chet davlatda bo'lsangiz yoki Xorazmga kelish imkoniyati bo'lmasa, onlayn konsultatsiyamiz ham bor. Bemalol onlayn konsultatsiya ham qilsak bo'ladi. Onlayn konsultatsiya uchun pastda ssilka qoldirganman. O'tib, u yerdan adminimga onlayn konsultatsiya deb yozib yuboring. Batafsil ma'lumotni sizga tashab beradi. Do'stlar, menimcha bugungi videorolikda sizlarga hammasini chotki qilib, shoshilmasdan sodda qilib tushuntirib berdim degan umiddaman. Tushundingiz degan umiddaman. Agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsangiz bo'ladi. Hammasiga xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.